Mamlakatimizda haftaning har juma kuni yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti kuni sifatida belgilangan. Ammo olib borilayotgan targ'ibot ishlariga qaramay, yo'l transport hodisalari soni ortib boryapti. Ma'lumotlarga qaraganda 2021-yilning o'tgan 6 oy davomida mamlakatimizda 3754 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan va 954 nafar kishi halok bo'lgan. 3170 nafar fuqaro esa jarohat olgan. Eng achinarlisi, avtoavariyalar natijasida halok bo'lganlarning 104 nafari bolalardir. Albatta, bu raqamlar barchamizdan yo'l qoidalariga amal qilish va hushyorlikni oshirishni talab qiladi. Navbatdagi lavhada poytaxtimizda yuz bergan yo'l transport hodisalari haqida so'z boradi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchilik qismiga Yunusobod tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi haqida xabar kelib tushdi. Ma'lum bo'lishicha, Cobalt avtomashinasi belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tmoqchi bo'lgan piyodani urib yuborgan. Soat taxminan 22:00 larda Yunusobod tumanida Qahramon tomonidan harakatlanib kelayotgan Cobalt rusumli avtobus harakatlanib kelayotib, benzin quyish shoxobchasi qarshisida piyodani urib yuboradi. Natijada piyoda shifoxonaga borgan vaqtida shifoxona olamdan o'tadi. Shundan tashqari ta'kidlamoqchimanki, o'sha piyodalar o'tish joylarida o'tishlarini iltimos qilaman. Undan tashqari haydovchilarga ham o'sha belgilangan tezlikni oshirmasdan yo'l harakati qoidasiga rioya qilishlarini so'rab qolaman. O'zingiz guvohi bo'lganingizdek, yo'lda hech qanday piyodalar o'tishi yo'lagi yo'q, birgina ko'zga ko'rinmas qoidani buzish o'lim bilan yakun topdi. Haydovchi ham o'z so'zlarida yo'limga yugurib chiqdi deb izoh bermoqda. Ammo har qanday haydovchi avtomashina boshqaruviga o'tirdimi, albatta hushyor bo'lib yurishi talab etiladi. Mana Qahramon tomonidan uyga kelyotgan qasam bo'tamanda. Yo'lda qaysi qismdaman? Birinchi chap tomonidan. Mana tomonidan. O yo'lovchi nariyodan yugurib o'tdi. O'tdi va belgilanmagan joy. Yugurib o'tdi. Birinchi yo'ldan buyoqqa o'tdi. Yo'ldan buyoqqa yugurib o'tdi. Keyin men sekin kelayotganimni, sekin kelayotdim. 50-55 atrofida kelayotdim. U mendan ham o'tib ketaman deb o'ylandi. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksining 267 moddasi ikkinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yo'l qoidasi umr foydasi degan gapni deyarli barchamiz eshitganmiz, ammo kezi kelganda qoidalarni nazarga ilmay ko'ngilsiz holatga tushib qolishimiz hech gap emas. Yakkasaroy tumani Bobur ko'chasida yuk mashinasi katta yo'lga chiqib harakatlanayotganda fuqaroni ko'rmay qolib bosib ketgan. 27-iyul kuni soat taxminan 13:00 larda Yakkasaroy tumani Bobur ko'chasidagi Burjar mahallasidan harakatlanib kelayotgan chakman rusumli avtobusni piyodani urib yuborgan. Natijada piyoda voqea joyida olamdan o'tgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksining 267 moddasi ikkinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Katta ko'chaga qo'shilayotganimda mashina 5 tezlikda chiqib ketdim, okey? 10 ham yo'q edi. 5 tezlikda chiqib kelib, mashina ko'cha bo'shaganini mo'ljal qilib turib, hech kim yo'q bo'ldi. Qayildim bu yerga, katta ko'cha. Qayilib, mashina joyiga kelgunimcha hech narsa bilganim yo'q. Keyin yonimda Damas'ta bolalar kelyotdi. Ular keyin okey, antdi, to'xtang deydi. Keyin to'xtadim mashinaga. To'xtadi, orqa bort ochilib ketibdi deb o'yladim, deyma. Osil ketib ichidiz tushdi. Keyin tushib anaqsam, yo'q, mashinasi qanday odam bosib oldingiz. Ko'chaga chiqqan har qanday shaxs avvalo harakat ishtirokchisiga aylanar ekan, qonun qoidalariga amal qilish talab etiladi. Zero qoidalar buzish uchun emas, amal qilish uchun chiqarilgan.